Keling, kimni qidiryapsiz? Janni qidirayotgan edim, unga bog'lana olmayapman. Qazishmadanmisiz? Aha, qazishmadanman. Eski Rum kasalxonasida, do'stini yonida. Ha, to'g'ri, do'stini kasalxonada ekanligini aytgan edi. Eski Rum kasalxonasi? Salom, Jan. Marhamat, keling. Kimni qidiryapsiz? Men Janbeyni do'stiman. O'zi qayerda? Qo'shni xonada dam olyapti. Rahmat. Seni topdim. Bolalikda ham shunday tanishgandik. Men yashiringandim, sen esa topganding. Buni qanday uddaladik? Mana bu narsani qanday qilib epladik? Yulduz uchdi. Tushunmadim. Tinchlan. Sen Nafas ol. Tinchlan.